bu ikkinchi videoyimiz bo'ladi birinchi videomizda ro'mol haqida edi islom dinimiz haqida edi ikkinchisi undan ham oshib tushdi muhtaram ota onalar opa singillar opa ukalar sizlarga yana murojaat qilib chiqishga majbur bo'ldim kech bo'lganda blogerlarning eshigini tagiga qoqib bularni turgan joyidan uyg'otib olib chiqishga majbur bo'ldim ikkinchi mavzu shundan iboratki birinchi mavzudan o'tib tushgani maktabimiz 238 yuz o'ttiz maktabda o'n sinfdan 9 sinfgacha bo'lgan faqat qizlarni yig'ib olib aktiвniy zalga olib kirib qaysidir ginekologga olib kelishibdi u mavzu birinchi stomatitdan boshlanibdi stomatitdan sekin boshlanib chuqurlash mavzuga o'tishdi. bu mavzu ayollar qanaqa bo'ladi qanaqa narsa keladi ayollarda ikkinchisi erkaklarning avratini bemalol video qilib kattakon flakat bor u yerda video bor o'shaya ekranda qo'yib berishdi erkaklarning avratini u nima chiqadi nima qo'yadi hammasini gapirib qizlarimizni ko'zini ochib hayot pardasini ko'tarib hammasini hayotda kerak bo'ladigan qilib gapirib berishibdi bu hayotda kerak bo'ladigan mavzu ekan man bitta narsaga tushunmayman ota onalar uxlab qolganmizmi nahotki qizlarimiz boshiga ro'mol o'ratib uzun ko'ylak kiygizamiz ollohni tanitamiz xudoni tanitamiz deb harakat qilsak maktabda etagini ochish qanaqa bo'lishini o'rgatishayotgan ekan bu qanaqa mavzu man bitta narsaga tushunmayapman o'n to'rt yoshdan o'n olti yoshgacha voyaga yetmagan hisoblansa farzandlarimiz o'g'il qizlarimiz voyaga yetmagan bolalarni nimaga shahvoniy a jinsiy aloqa qanaqa bo'lishini o'rgatishyapti shunchalar ham qizlarni hayosini ibosini ochib yuborishyaptiki bu sizlarga hayotinlarda kerak bo'ladi o'rganishinglar kerak deb o'rgatishyapti bu nima degan gap bu bu bizani mentalitetimizga umuman to'g'ri keladigan narsa emas bu bu g'alati bir gap so'zlar bo'lyaptiki uxlab qolgan ota onalar uyg'oninglar iltimos sizlardan Menga yordam beringlar baraka topgirlar din nazoratlari din peshvolari qayerga qarashyapti taxtinglarga yopishib qolgan bo'lsangiz, ko'chirib chiqaringlar chiqaringlarda iltimos din nazoratlari maktablarga boringlar nimaga yana tanish bilish qilib yopib buni avtoritetini yolg'ondakam qilib ko'rsatib berishyapti nima uchun yana tag'in bizaga ana erkaklarni shunda avratini ko'rsatib bir anaqa holatdagi narsalarni qizlarimizga ko'rsatib aytib berishyapti uyga kelishdi qizlarim bugun endi bu narsani tushunmaydi mani bolalarimni hayosi ibosi hali o'zini joyida xudoga behisob shukr. hali ibo pardasi ko'tarilmagan farzandlarimda. xudoga behisob shukr. ona mana shunaqa shunaqa mavzu bo'ldi bugun erkaklarda bunaqa ekan ayollarda bunaqa ekan Erkeli bunaqa bo'larkan rostanmi shu nima u o'zi qanaqa narsa nahotki shunchalik biza qo'rqinchli yomon bo'lsak biz yomonlik anaqami bu Mavzumi bu yomonmi deb bolam tushunmadi qizlarim tushunmadi bu narsani narsanida kelib aytyapti men uyalib ketdim bu narsani uji уже nima deydi kurakda ham turmaydigan narsa kurakda turmaydigan gaplarni gapirib u yerda ginekologlar tushuntirib maktabda anaqa sinf zaliga olibr maktab zaliga olib kiribolib gapirishayotganmish o'rgatishayotganmishe bolalarimizni hayotsi ibosi qayerda qolyapti ertaga hozirgi zamonni zayli bilan farzandlarimiz hozir hammasi yigirma birinchi asr globallashgan payt bo'lsa u bolalarga kim garantiya beradi ertaga bu narsani qiziqib ham shu narsani qilib ko'rmasligi qiziqib ham bolalar shu narsani qilib ko'rsachi kim kafolat beradi rahbar qayerqa qarayapti nimaga rahbariyat qaramayapti iltimos qilaman bir shuni kattaroq tashkilotlar mundoq ko'rib chiqinglar faqat men chiqyapman man chiqyapman faqat bitta mani anaqam bilan emas baraka topib kur yurtdoshlarim yordam beringlar bu nimaga bu bunaqa yani, qo'pol qilib gapirganda uzru kechirasizlaryu qovuzishni aytaman anai seksopatologiya narsani o'rgatishyapti qizlarga bu yaxshi emas dinimizga ham irqimizga ham millatimizga ham mintalitetimizga ham umuman to'g'ri ku bu narsa mana sizlarga yana bir mavzu yurtdoshlarim mani yomon ko'rishinglar mumkindir balki mani bir yomon ko'radiganlar bordir yashab turgan joylarimda lekin doim haqiqat hech qachon egilmagan bukilmagan sinmaydi haqiqatda odamlarga yuzaga gapirsak yuziga bir tarsaki ko'rgan bo'ladi biza yomon bo'lamiz Qizlaringizdan, farzandlaringizdan so'ranglar maktab